Shamollash bo'lganda. Endi hozir uni yoqqa qoldi. Chap yoqqa urildi. Почти просто u yoqqa o'tkazib oladi-da. Ha. Qayga ko'rindinglar, to'g'rimi? Ha? Qayga ko'rindinglar? O'zi yaqinda o'tib tushdim. Больницаdanmi? Haligi massaj qiladi. Qayerda ekan? Ming pul oldi. O'zingizdanmi? Ha, специальный massajmi? Ha. Ana Rishtonda Ha. xonadonlarda qilarkan o'shani. Eshadimi arqon bilan? Kunidan-da? Ha. Yangi ochilgan ekan. Birinchi bo'lgan ekan. Arqon bilan eshikmi? Arqonni lekin tortdi xolos. Shu tortar ekan eshik bor. Eshik tortdi, keyin massaj qildi. Endi. Yo'q, mana.